Assalomu alaykum, kanalimiz aziz kuzatuvchilari, aziz obunachilari. Bugun sizlar bilan birga qovoq manti tayyorlaymiz. Qovoq mantimizga kerak bo'ladi 800 gramm qovoq, 200 gramm dumba, 2 dona piyoz, tayyor hammasini to'g'rab oldik. Keyin yana bizga kerak bo'ladi 2 choy qoshig'i shakar, 1 choy qoshig'i tuz, 1 choy qoshig'i zira ezilganidan. Qora murch bo'lsa, qora murch ham qo'shsak juda ham mazali chiqadi. Mana qora murch qolmagan ekan. Qora murchsiz qilyapman. Qovoqni asosan qanaqasidan foydalansak, manti somsalarimiz juda ham shirin bo'ladi. Men ko'rsatmoqchiman. Biz asosan kartoshka qovoqdan qilamiz. Mana bunaqa dumaloq kartoshka qovoq shunaqa ko'rinishligidan olsak, juda ham somsalarda, mantilarda juda ham zo'r chiqadi. Mazasi juda ham shirin bo'ladi. Сочный bo'ladi, juda ham zo'r. Mana shunaqa qovoqdan hozir shunchachasidan qo'yamiz. Ustlarini, po'stlarini artib tashalganda 800 gramm chiqdi. Mantini yarmisini kartoshka go'shtli, yarmisini mana shu qovoqli qo'yamiz. Xamir tayyor qilib, oddiy tuzli nomakob suvga unga qo'shib, xamir tayyor qilganmiz. Shuni yarmisini mana shu qovoq manti tayyorlaymiz. Tugilish jarayonlarini hozir hammasini ko'rsataman. Mana tayyor, endi hozir ziravorlarni qo'shib tayyor qilib olamiz nachinkasini. Qovoqning juda ham foydali xususiyatlari ko'p. Ko'zga juda ham foydali qovoq. Oshqozon kasalliklarida ham juda ham ovqat yaxshi hazm qilishga yordam beradi. Terini yoshartirish xususiyatiga ega, immunitetni zo'r ko'taradi. Viruslarga qarshi juda ham himoyalash xususiyatiga ega. Agar internetga kirib qovoq haqidagi yaxshi foydali xususiyatlarni o'qiydigan bo'lsak, uni albatta biz haftada 1 marta, 2 marta ovqat ratsionimizga qo'shamiz. Albatta o'qib ko'ringlar qovoqni foydali xususiyatlarini. Endi hozir mantini qilishni boshlaymiz. Mana shakar bilan zirani soldik, endi tuz solamiz, yaxshilab aralashtiramiz. Mana qovoq mantimizni nachinkasini aralashtirib tayyor qilib oldik. Bu yoqda bo'lsa kartoshka, go'sht, dumbalarni to'rab, buni ham tayyor qilib qo'ydik. Buni ham aralashtirib olamiz. Buni kartoshkali mantini retsepti to'liq kanalda bor, bemalol foydalanishingiz mumkin. Endi hozir xamir yoyamiz. Mana qovoq mantimizni xamirini yoyishni boshladik. Endi hozir yaxshilab yoyib, mantiga mos qilib kesib olamiz. Mana mantimizni xamirlarni tayyor qilib to'rtburchak qilib kesib oldik. Shunaqa katta, sal kattaroq kattaroq qilib kesamiz. Juda ham yuqa ham qilib yubormaymiz. O'rtacha yuqalikda, qalin, juda ham qalin emas, yuqa ham emas bo'lishi kerak. Shunda manti butun chiqadi. Tayyor qilib oldik. Endi nachinkasini solamiz. Mana nachinkamizni soldik, endi tugishni boshlaymiz. Oldin ikkita chetini yopishtiramiz, keyin yana ikkita chetini yopishtiramiz. Va mantimizning ikki yoq chetini bir-biriga yopishtirib qo'yamiz. Shuni chiroyli qilib hammasini tugib olamiz. Mana mantilarimizni chiroyli qilib tugib olamiz. Listimizga yaxshilab yog' suramiz va yana mantimizni yog'ga botirib, botirib qo'yamiz. Shunda listdan osongina chiqadi, tez yopishib qolmaydi. Mantimizni orasini ochib-ochib qo'yib chiqamiz, yopishib qolmasligi uchun. Endi bo'lsa, albatta mantini ustini yog'lashimiz kerak. Yog' bilan yaxshilab yog'lab yuborsak, shunda mantimiz yumshoqqina mayin bo'ladi, usti qotib qolmaydi. Albatta yog'lab, yog'lab hammasini ustini yaxshilab yog'lab olamiz. Mana hammasini yaxshilab yog'lab oldik. Endi qasqonda 45-50 minutda pishadi. Chunki buni ichida dumba bor. Yaxshilab pishish uchun 45-50 minut atrofida yaxshi mayin bo'lib pishadi. Hammasini to'g'ri aytayotganim sababi bizani o'zbeklar juda ham yaxshi bilishadi mantini, ammo buni boshqa davlatdan ham ko'rishayotgani uchun kuzatuvchilar o'shaning uchun hammasini aniq tiniq qilib ko'rsatib beryapman. Mana mantilarimizni qasqonga joylashtirdik. 45 minutdan keyin ochib ko'ramiz. Oradan 45 minut vaqt o'tdi. Mana qovoq mantimiz ham tayyor bo'ldi. Chiroyli qilib mana laganga suzib oldik. Mantimizni xon va mantilarga tayyorlangan mana qaylamizni solib oldim ustidan va qatiq bilan maza qilib iste'mol qilsak bo'ladi. Juda mazali zo'r bo'ladi. Xohlasak qatiqqa 1-2 qoshiq qaymoq qo'shsak ham yana ham qatiq mazali bo'lib, juda ham qovoq manti bilan yeyishli bo'ladi. Tavsiya qilaman, albatta qilib ko'ringlar. Juda ham mazali, foydali, vitaminlarga boy qovoq. Agarda retsept yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, layk bosib qo'yishni unutmanglar. Yana yangi videolarda uchrashguncha.